Jiyan dunyoga kelganda xursandchiligiga qul ozod qilgan zot amaki bo'ladi. Amaki kim? Amaki o'zini farzandidan ham ko'ra jiyanni yaxshi ko'rgan zot amaki bo'ladi. Chunki hali uylanmasdan turib aka uylanganda. Farzand dunyoga keldi, jiyan, "Men amaki bo'ldim" deydi. Amakini qarang. Biror bir amaki yo'q jiyanini yelkasida ko'tarmagan. Biror bir amaki yo'q jiyanini bag'riga bosmagan. Biror bir amaki yo'q jiyanini qo'lidan ushlab yetalamagan. Biror bir amaki yo'q jiyaniga xursandchilik kirgizmagan. Amaki kim? Qurbi esa velosipedga birinchi bo'lib olib bergan amaki bo'ladi. Amaki kim? Velosipedi yo'q, mashinasi yo'q, lekin qo'lchasidan ushlab ko'chaga olib chiqib o'ynatgan amaki bo'ladi. Shu amakini jiyan urib o'ldirmagungacha qiyomat bo'lmaydi deb